Ashula zo'r ekan. Что? Ko'rdinglar, eshitmayapti. Zo'r bolamisan, tufta bolamisan? Tufta ekan, bo'ldi, xo'p. Biza bir vaqtda o'zida ham olivye tayyorlab, ham o'yin o'ynashga urindik. Natijada yangi yilimiz rasvo bo'ldi. А этки нормально, ёб твою. Он погано стал? Lekin umid qilaman, videodan keyin sizlarniki ajoyib o'tadi. Endi men tushuntiraman, rollar alishadi. O'ynasinmi? Opagamsiz. Opagamsiz o'ynang. Op, opagamsiz. Hop, bu yoqqa o'tib o'ynang, nari yoqqa. Etib o'ynang, etib. Opagamsiz. Он погано стал? Он погано стал? Man bitta o'zimmi? Sizchi? Давай, Sardor aka, Bo'ldimi? Давай. O'ynang, yo'q, yo'q. Sardor aka ketdi, o, Sardor aka. O'ynang, Sardor aka. O. 오빤 땅나 스타일. Kelinglar, ozgina olivye qilamiz. Akbar, o'rgat. Tuxumni chaqamiz deyapti. Яйцо. O'zbekcha qanaqa edi яйцо? Qirish kerakmi? Qirish. Voy! Яйцо ni qiramiz. Bir ikkita. Yo'q, anaqa. Bir ikkitada qiramiz яйцо ni. Tozalaysiz яйцо ni. Nima qilaman? Tozalaysiz. Ha, tozalayman. Вот, tozalaysiz. Qani Mana bu яйцо? yerda. O'ng qo'lingizda, ha, shu. Yo'q, яйцо emas, u kartoshka. Нормально объясняю. Давай. Bo'ldi, day. Ha. Ну, bo'ldi-ku, яйцо ni tozalaydi. Nima? Iskirt нормально объясняю. Tuxumni ochish kerak. Voy, Zayvon bitta tuxum Nima? bilan. Olivyeni shunaqa qiladi-ku, nima? Jinnimisan? Voy! Shu deb aytyapman-u. Qirishish kerak. Tozalash kerak. Eh, tuxumni qirish jonga tegdi. Kelinglar, ish tashlab, boyagi o'yinimizga qaytamiz. Ha? Voy! Necha narsa taklif bermayman unaqa. Men yo'ldan uryaptilar. Men noto'g'ri tushunyapmanmi? To'xtanglar. To'xtang. Boshqatdan tushunib bering. Kelovmizmi? Ichamanmi? Ha, ichish kerak. Ichish kerak, xo'p. Nima? Keyinchi? Ha, ichib o'ynasin. Nima ichsin, suvmi? Aroq yo'qsa-da. Aroq icholmaydi. Aroq unaqa narsalar yomon, spirtli ichimliklar yomon. Unaqa narsalar qilmaymiz biz. Voy voy. Nima bo'lyapti? Bu ko'zim yo'lga qoldi. Ko'zim yo'lga payt nima qilyapsiz? Nimani ichirmoqchisizlar menga? Ichib yursinmi? Ichiga qanaqa Ichib yursin. Zahar solmoqchi emasmi? Nimani ichsin? Yo'q bizada alkogol. Ey, ichib yurarkansan, o'tir. Nimani? Shunaqami? Tur! Turarkansan-de, qara, qo'lingni cho'zarkansan-de, qiz bolalarga o'xshabdi, keyin mana bunaqa qilib yurarkansan, icharkansan. Shunaqami? Dinara shunaqa ko'rsatdi, bilmadim. Shunaqami? Voy. Shunaqami? Alkashlarga o'xshab yurarkansan, men Shunaqami? Qani? Qani? Mana emas u. Qani? Yurar, yur ichganlarga o'xshab. Mana mana mana. Ichib olgan odamlarga o'xshab yurgan, to'g'rimi? To'g'rimi? Voy. Bo'l. Tushuntiray boshqatdan. Aytganini qil. Aka. Eshitmayapman nima deyapsan, aytganini qil. Voy, nima? Dinara opa gapiring. Dinara nimaga gapiradi sanga, men tushuntiraman. Opa, Dinara menga tushuntiradi. Menga bundoq qo'yapti-da, ketding Sardor aytdi menga. Voy, biling. Bunaqa nimadi? Короче, ha, aroq ichganlarga o'xshab yur. Ichib olganlarga o'xshab yur. O'yna, o'yna hozir, o'yn. Ukajonim, Ko'zim mana ko'ryapti. yaqin ukam. Oh. Akbar aytdi mana, opoq ukam. Voy, tushunmayapman. Ichib olganlarga o'xshab yur. Qanaqa yuraman? Shunaqami? Ichib olganlarga o'xshab yurish kerakmi? Shunaqami? Ichib olganlarga o'xshab yur. Qanaqa harakat bosgan? Ovozing eshitilmayapti. Men gapirganim behuda. Qanaqa narsa tanlagan? Yur, yur to'g'riga. Ha, ichib olganlarga o'xshab yur. Qanaqa yuradi ichib olganlar? Bilmayman, bilmayman-ku. Ichib olganlarga o'xshab emas, balandnoylarga Mana, o'xshab mana. yurmoqchi. Ana, ana, bu yoqqa urilasan hozir. Mana shu yerda yur, davay. Yo, siz uriladigan joy yo'q. To'g'riga yur, to'g'riga 50 kilometr yo'l bor. Yur. Men Ha, yur, man javob. To'g'ri. O'zinglar baho beringlar. Алкаш ko'ryaptim man, kelganim алкаш ko'rganman. E, obraz deyapti, rol o'ynasin deyapti, borib ich demayapti-yu. Hozir qilaymi? Qildimmi yoki qilib oldimmi? Bilmayman nima qildi, obunachilar nima qildi bu, bilmadim. Bilmadim, ko'ringlar. Блатной larga o'xshab mana bunaqa chumchak qilib, Повтор ni qo'yib yuboring, qildim. Adasini ko'p puli bor. O'shanaqa qo'yib yuboring, повтор. Ichamiz. Ketdi. Voy. Voy, блин. Ketdi, bo'pti, yuring. Ketdi, ye. 100 gramm qo'y. E, sanga chiqa, yosh bolalar. Bo'pti, xayr bizni Nima bu? Nima Dinara bu? bilan Anixona kirib chiq. Voy, спальня yana. Unaqa demadi. Yana bitta zal bor naryoqda, o'sha yoqqa, спальня emas. Tavba, astag'firullah, bo'pti. Dinara opa. Endi Nima tanladi? Manimcha, yangi yilda ko'pchilik ichganiga bu narsani tiqib yuborgan bo'lsa kerak, qiziq bo'lsin deb, haqiqatda qiziq bo'ldi derdim. Bo'lmadi. Akbar bundoq yuryapti. Billa bundoq. Ko'zi ham ko'ryapti bor-ku. Bundoq ko'rdi. Divan borligini bilib turibdi-da. Voy, divanga tegib ketdimmi deydi. Серьёзно aytyapman, ko'rinmaydi bu narsa. Keyin endi mana ko'rinmaydi. ichib olganlarga o'xshab ana se bo'lib qoldi. Серьёз серьёз bo'lib qoldi. Dinara ikkalamiz ketdik bitta divanga. Biz tuxumda qoldik. Bo'ldi, yangi yil o'tib ketdi. 2027 Tuxumni yilda. ochish kerak. Заебал. Nima tuxumni nima qiladi endi? Oy. Tushundimisan? Aytgin, нормально. Akbar to'g'ri tushuntir. Dinara нормально ayting. Bitta tuxumdan o'tolmayapmiz. Tuxum. Boshqa narsadan boshlaylik yoki. Kartoshka. Kartoshka. Kartoshkani oladi, shuni qirshiydi. Ha. Ha, shu yerda kartoshka olasiz. To'g'rimi? Urushda jottalar Akbar salom. Sanmi? Ozgina kaltiysan, Akbar. A, kesish kerak. Kartoshkani kesish kerak. Mana bu yerda нож. Sizlar tarafda uni artmaydimi? Нож bilan artadi. Qop, to'xta, стоп. Qaychini qo'yib qo'ysin, et. Tegmasin qaychi, ey, dilka, ey, on. Nima nima anavi narsa bor, kesadigan narsalarni kesadigan nima edi? Pichoq. Pichoqni qo'yib qo'ysin, tegmasin bu qiz. Keyin nima qiladi? Nima aytgin нормально, господи боже. Xatga qo'y, butga qo'ying. Otayim. Matga qo'ying. Kartoshkani bu yerga. O'zimga oling. Yo'q. Yo'q, to'g'ri. Yana to'g'ri. Bu kartoshkani yana olasiz, keyin yana qirshiysiz. Kartoshka olman, ko'p Yo'q, kartoshka. U yerdan emas, bu yerga qo'ygan kartoshka. Yo'q, to'g'ri. Yana to'g'riroq yuring. Да. To'g'riroq yuring. Да, вот этот. Nima qilay? To'g'rimi? Boshqa yerni qirish. Yo'q. Boshqa yerni qirish kerak. Aylantiring. Voy, Aylantiring Qirish kerak. kartoshkani. Yo'q, aylantiring. Ostindan. Ostida. What the? Ostinda nima u? Ustidami, ostidami? Ostida. Ostinda nima? Yo'q, bu yer emas. Ha, Tegidanmi? Ha, mana. Tegidan kelaymi? Tegidan, да. Akbar tegidan kelar Mana ekansan. shu yerni yaxshilab qirish kerak. Akbar tegidan kelar ekansan. Kelinglar, ozgina Aliyadan dam olib o'yinimizga qaytamiz. Ulkan shar. U ikki shar. Надует shar? Shar. Ha, xo'p, ikkita shar. Fuh, fuh, короче. Ko'zim yumgan paytim shu Sardor aka bilan Dinara nimadir qilmayaptimi? Ha? Nima? Voy. Ikkita shar uflaysan. Nima qilyapsan? Ko'zim yumgan qoldi. Блин. Ikkinchi shar bor. Yuzimga urildi. Ikkinchisi shishirmayman, qashshola. Ya yana boshlamalar. Yana yonmoqchiman. Tezroq bo'lgin. Dinara qildimi boyini yoki? Dinara pash. Nima bu? Nima bu? Ya man qiynamanglar mani. Bo'ldi mana. Keyin bayla. Bayla? Ha, Bayla nima deydi? Bayla. Boyla bo'lmaydi. Tezroq давай. Xatga olib ketasiz, bittasi bola, bittasi qiz. Ye. Nima? Bilmadim. Nima qilmoqchisizlar? Keyingisi. Endi sabzi. Sabzi to'g'rimi? Keyinchi artaman, bunday nima qilardim boshqa. To'g'ri. Oliviyaga. Четкий. Будущий келин. Nima? Nima deyapti? Nima u qo'llaringlar? Nima deyapti? Normal aytgan. Nima deyapti? Sabzini kesadi. Sabzini bo'ladi ikkiga. Sabzini kesadi dedinglar-yu. O, aytgan нормально, ёб твою. Harlikiga. Yaxshilab qirchiydi. Нормально-ku, qani? Nimani qirish kerak? Нормально qirishib qo'yibdi. Нормально. Qarama. Tegma. Нормально. O'zim yeyman. What is this? Нормально. Ozizmi? Nima bor? Ah, Нет, не буду делать. ah, Ozizda nima bor? Nima yo'q? Морковь bor. Sabzimi? Voy, salatdachi. Salat deymiz, yemasin, voy. Men artarkanman bu yerga. Stolimni qashatib tashladi, to'g'rilar. Sabzini ko'zimni ochib artib yuboraman, chunki sabzini artish qiyin. Четко. Bo'ldi, ko'zingizni yuming. Yo'q bor. Keyin To'xta, sen emas, Dinar yapsan, voy. Voy, Och! Och, voy, Dinar yapsan. Ana, qara, ana, og'zimga tikan, ko'zlarim nima yopdim? Dinar yopsin. Ay! Lekin, Dinar lekin yopin. Dinar yopsin ko'zimni. Ko'zimni yoping. Voy! Bo'ldi. Voy, edit qilib tashlayman. Bo'ldi. Ey, Mana shu joyi- Shut up. Boshla. Stol. Stol. Покажи нормально. Ko'rsat. Ko'rsat. Nima u? Беременна? Chiqatdim, kim aytdi? O, gapirishing mumkin emas. Men eshitib qolaman, dodir. Voy, тупой. O'yinni tushunmagan. Ochish kerakmi? Nima? Yozish kerak. Печатать. Men umidim uzdim bo'ladi, uxlaymasgina. Ko'rsat yaxshilab. Telefon. Yozish kerak. Посуда? Yozish kerak. Qanaqa figura? Rombik, stolbik, qanaqa? Nima u? Tezroq qil, tushunmayapman. Mana shu tushuntir, nima qilsam? Qanaqa katta, kichkina? Kichkina. Kichkina bunda, ba'zi kichkina bo'ladi. Ittalaman u. Dinara, toping, iltimos, bu tushuntirolmaysiz. Topishingiz Nima kerak. Top. Qo'ling bilan yaxshilab ko'rsat, qanaqa, bunaqa, katta. Hamma tursin, turib tushuntiramiz. Turamiz. Tushuntir. Мы делаем. Tushuntir. А, деремся. Xo'p. Bunaqa ketishda yangi yil tugab ketadi o'shan. Kelinglar, oliviyamizni qilishga qaytamiz. Tuxum endi. Tuxumni tozalash kerak, to'g'rimi? Bilaman. Dinara, boshingizni olib keling, uraman. Давай. Блядь, Voy. Sekinroq. Qattiq bu, boshini sindirib qo'yaman bu qizni hozir. Yo'q, menga bering. Menga bering. Iltimos. Dinara. Iltimos. Me. Voy, блин. Mana tozalaysiz. Nima qildi? Tirsagimni chaqdi. Yaxshilab tozalaysiz, to'g'ri? Tirsagimni chaqdi. Tursing? Tirsak! Tursing? Tirsak, tirsak! Nima gapiryapsan? Nima gapiryapsan sen? A, gapirma. Tursik hozir. Voy, блин. Ovqat qarab qilmanglar. Tozalaysiz tuxumni. Ovqat qarab qilmang, Dinara unaqa. Sabzini ham yeb qo'ymang, men sabzimni, voy. Albatta. Akbar ayt, sabzimni yemas. Yana yeymanmi? Yo'q, voy! Yo'q, yo'q, yemasin u. Sabzi yo'q. Ha, yo'q. Nima sabzi? Men sabzi yemayman. Bilaman. Ya, yeb yotibdilar, lekin. Yeb bo'pti. Bo'ldi. To'g'rimi? Boyagi sovg'a qutichasini tushuntirishga qaytamiz. Lekin bu safar Akbar bilan Azizni alishtiramiz. Aziz harakat qilib ko'radi bizga o'rgatishga nimaligini. Chunki mana bu bola bitta narsani tushuntirolmaydi. Uring bir, uring bir, uring. Да. Yeyapti, да. Давай, Aziz, senga ishonaman. Men ishonmayman-ku, lekin dai ko'raylik. Коробка? Коробка. Плюс подарок. Sardor, ochyaptir. Yig'ishyaptir. Man unga коробка beryapman. U menga коробка beryotir. Yo'q, hech balo bermayman man sizga. Sovga emas ya. Коробка. Bo'ldi, коробка shu. Плюс Nima qiling? Nimani bezatamiz? Коробка menga berasiz. To'g'rimi? Ha, to'g'ri. Коробка menga berasiz. Sizga коробка beramanmi? Ha, yana плюс ichida записка bo'lishi kerak emas. Nima u siz? Yeyishadi. Коробка yeymi? Коробка. Коробка yeyman, Ichida. tuzashyapti. Записка. Ichida nima? Sovg'a. Kvadrat ochishadi. Hech qachon hech qaysi bir videoyimda bunaqa passiv ishtirok etmaganman. Sovg'ani ichida hech nima yo'q. Voy, yo'q ey. Man коробка ichida Стоп! Будешь кекс? Bering, bering, yeyman. Voy, nima bu? Kelgunimcha nima qilasiz? Keks yeysanmi dotda? Keks yeymanmi nima? Keks olib turibman o'zi. Keks emas. Akbar, tegurmagin menga, yoqmayapti. Keks emas, boshqa narsa. San teshing yoqmayapti. Dinara tegursin, san tegma, iltimos. Dinara, bemalol teguring, keks, meks, любой narsa beravering. Tezroq bo'lgin, Akbar. Nima qilamiz? Bo'ldi, Akbar, day boshla. Kolbasa. Oy, Oliviyada o'zi 6 tam 7 ta masalliq borda, hamma biladida, ikkalovi kelisha olmayapti. Огурцы. Огурцы nimaligini bilasanmi, Akbar? Горошек. Bodring. Bodring. Bodring, bodring. Og'zingni yop. Yana bitta ochsangchi, og'zingni bodring solmayman. Sol. Solmayman dedim, nima noto'g'ri tushunyapsan? San lekin man tegma, iltimos. Tegma. Soy bor. Dinara, urush bering. Voy. Кукуруза. Yo, Dinara, keks bering. Sardor, voy, блин. Dinara yosh chiqardilar. Sardor aka sevib qoldim. Bo'ldi, bo'ldi, men ketishga. Hozir men ketaman. Petlichkam hozir man tegma, ketaman. petlichkam. Ikkalasi xonani xona. Yo'q, bizani maqsadimiz Oliviya qilish, bo'ldi. Oliviyadan keyin o'zinglar bilasizlar nima qilish. Yo'q, Oliviyadagi ham uy ketadi, yangi yil nishonli deydi, bo'ldi. Bor. Men bilan Dinaradan tashqari. Кукуруза. Bo'ldi, tushundim. Блядь, давай быстрее. Кукуруза, горошек. Кукуруза? Кукуруза mi, горошек mi aytgin? Yo'q, колбаса? Блин, огурцы. Bodring qilaman birinchi. Voy, san ayt bunga, buni aytgani bo'lmaydi. Ochish kerak. Aha. Ay, ay, молодец. Nima qiling? U qo'li kir buni, tegmasa ayt. Voy, hozirgacha keks beryapti-da. Ayt, qo'li kir. Так нельзя делать. Yo'q. А, lekin. сделай. Yana bitta olamiz, ukam, kel. O'zi oching, bermoq keyin. O'zi. А, сделай. Ha? Всё. Qo'y. Edit qilib tashlaymiz yo'q. Yo'q, kirdi bu qo'lidan yoz. O'zingiz ochingiz, mana ochimman bor. Bo'ldi. Ey, bitta savolim bor. Uchovinglar. Narsalarni to'rashdan oldin nimaga горох ochtirdinglar? Oldin to'rab keyin solmaydimi? Горох. Горох mi nima bu? Ey, jo'xori. Кукуруза. Hop, oldin to'rab keyin кукуруз soladi-yu narsalarni. Voy, кукуруз solib keyin to'raymanmi? Voy, блин. Ber Aytdim, кукуруз. давай. Akbarchik. Ana. Молодец. А buni to'ramaymizmi? Chiqarib, Kartoshkani. Endi yetib keldi, endi yetib keldi man dardim. Оливье. Kolbasa, давай, kolbasa solamiz, давай, go. Bu bizlarning собственный retseptimiz. Mayli. Извини, я не прав. Я тебя прощаю. Тебе. Aha, kartoshka, sabzi va tuxumni olib turish kerak. Idish beringlar, to'rab solishni. Mana tuxumni olasiz, qirchilgan. Да, boshqa tarelkaga to'raysiz. Hop, pauza qilib, bitta challenge qilib kelamiz. Bitta o'yin o'ynab kelamiz. Ozgina dam olaylik, keyin davom etamiz. Shu joyda. Aylanaman. Man domaloq. Man unga, san unga, manga. Man unga, man sanga, san unga. Bizlar What the? What? No. No. Selfie. Bo'ldimi? Ha, bizlar selfiega tushamizmi? Ha, hop, tushuntirayinmi? Selfiega tushasiz bizlar bilan. Chiroyli qilib tushuntiring, bo'lmasa tushunmaganligi olaman. Man просто deb olamanmi bu bilan selfie? Yo, u oladimi? Ha, hop, olsin. Telefoningiz bor u. Selfiega tushirimiz kerak, tushishimiz kerak bizlar. Aha. Yana. Ha, super. Endi Man. Sen. Qo'limga kim tegdi? Sanga tegish mumkin emas. Bular tevasildi. Zo'zga o'ynaymiz. Zo'zga o'ynaymiz. Zo'ziki. Zo'ziki. What the fuck? Men kulardilar bular. Qarang, qarang, qarang. Oh, Akbar, qayerga ketib qolding? Tashlab ketma sabzi yeyishi bilan mani, o'z sabzimni yeb qo'yadi. Yo, olib ket, mani yoqqa tashlab ketma, Akbar, unaqa qilma. Nima qilyapsan, Akbar? Bo'lay, Akbar, nima qilyapsan, o'y? Что происходит? Все, ikkitamiz ishlaymizmi olivye? Yo'q, tegmang tuxumga. Tuxum maniki, man sotib olganman-u. Ey, tuxum maniki. Yo'q, tuxum. Tuxumga tegma, tegma. Maniki tuxum. Kelinglar, qorong'i. Qilishinglar kerak deydi, nimadir. Voy, nimadir qilishinglar. Chiroq oling. Jimay aka, jimay. Nima? Bo'ldi, taqib balandroq qilaylik mana. Video chiqqanda ko'radi-yu. Yo'q, mana balandroq qilaylik. Alo. Eshitilyaptimi? Keraksan, Dinara. Jimay. Akbar. Eshitilyaptimi? Nima ayting? Siz boring, bo'ldi, borib ketiring. Qayerga boring? Akbar chiroqni o'chirib qo'ydi. Ya, jimay. Qarang-chi, qarang. Akbar chiroqni o'chirib qo'yib. Jam! Tegma. Что? Muzikani qo'yib bo'ldi. Aka, jimay. Obunachilar ko'rib turibdi, Dinara uchun sizga nima farqi bor? Jimay. Да что происходит? Voy! Siz muzikangizni eshitdingizmi? Voy, bilmaysiz. Voy! Tegmasa menga. Akbar chiroq o'chirib qo'ydi. Nimaga? Aytadiki, O'ldiradi mani hozir, qoching. Sizlar bitta narsa qilishinglar kutayotgandim deydi chiroq o'chganda. Mana bu tarelkaga turaysiz. Mana bu. Yo'q, mana bu. Да. Kulinariya. Endi sabzini olamiz. Mana bu yerda sabzi. Xo'p, kelinglar, to'g'rigan joyga tez o'tkazib tashlaymiz. Qadrli obunachilar, mana bo'ldi, oliviyamiz tayyor, mana biza qildik. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Sardor oshboz. What the? Oshpoz dedilar-yu. Oshpoz. Bodring solmadik, lekin bodring bor oliviyamizda. Qanaqa qilib? Qanaqa qilib bu? Короче, yaxshi kayfiyat bilan mana yomon narsani ham zo'r ko'rsanglar bo'ladi, mana oliviyani qildik. Ko'rdinglar, bugun juda ham shinamgina bitta uyda nima qildik? Syomka qildik. Bunga Urban Lux sababchi. Mana bu yerda ularni Instagramini hamda telefonligisini qoldiraman. Toshkent qoq markazida joylashgan uylarni olsanglar bo'ladi. Endi Dinara, rahmat sizga hozir qiladigan ishlarimiz uchun. Nima, hozir qiladigan ishlarimiz uchun degan tozalash uchun deyapman, chunki tozalash yordam bermasangiz bo'lmaydi. Бардак bo'lib ketdi. Hammasi sizlarning kayfiyatinglarni ko'tarish uchun edi, hammasi hazil edi. Umid qilaman to'g'ri tushunasizlar. Rahmat aytdim. Yaxshi ham borsizlar. Soat 3 bo'ldi kechqurun, syomka uchun qoldim. Aldayapti. Soat 10 bo'ldi. Keyingi yil, xudo xohlasa, 2026-yil bizning birinchi maqsadimiz Sardor aka YouTube kanali 1 million qilish. Go, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Maqsadda xabarim yo'q ekan, lekin yo'q.